Держателlarimiz zanglaydimi yo'qmi deyapti. Bu zanglamaydi. Pistolet tiqiydigan ham nejvinka materiali zanglamaydi. Assalomu alaykum Promoy kuzatuvchilari. Farg'ona shahriga Saidjon akam 3 ta Promoy apparatga zakaz berishgan ekan. Ustanovkasini yakunladik. Avtopauzaliga zakaz berishibdi. Ko'rishlaring mumkin. Tadbirkor akamiz nastroykalarni tushuntirishyapti. Motorxonamiz, 3 ta motorimiz, ximikat bochkachalarimiz. Uchta 1 tonnalik bochka bu tomonni yopilar ekan. Держателlarimiz zanglaydimi yo'qmi deyapti. Bu zanglamaydi. Materiali nejvinkadan. Pistolet tiqiydigan ham nejvinka materiali zanglamaydi. Konsollarimiz ham nejvinka.